Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari va bizni obunachilarimiz. Xudo xohlasa, mana bugun o'zimizni zavodimizdan video обзор qiladigan bo'ldik. Xudo xohlasa, bugungi sanamiz 2025 yil 17 mart. Mana bu tomonda 7 ga 3 ikki tabaqali, orqasida черный ход eshigi ham bor. Mana bu tomonda sinish fanerdan qilingan do'konlarimiz bor, 5 ga 3. Mana bu tomonimizda yangicha fason, ikki qo'ltig'i 50 dan yopilgan, o'rtasi 1,5 metr, ikki tabaqali eshikdan, antrazit, ikkita форточка lari bor. Mana ichki holatlari. Ichki holatlari laminat dekordan qo'yilgan, ikkita форточка si bor, laminat pol, tepasi dekor plastik, to'rtlik shisha. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan bo'lsa, ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz. 3 oydan 3 yilgacha krediti ham bor, доставка miz mutlaqo bepul.